Buyrakda tosh paydo bo'lishi ko'pchilikka ma'lum. Ushbu holatda inson organizmida kuchli og'riq, ko'ngil aynishi yuzaga keladi. Odamlarning ushbu kasallik haqida fikri qanday? Yaqin qarindoshlarimdan bittasining buyragida tosh bor, anchagina aziyat chekadi. Tosh qimillashi qon ketishini olib keladi. Buyrakda tosh bo'lishi endi to'g'risi. Naqa bo'lmagani uchun xabarim yo'q. Tuz yig'adi-da buyrak. Shuncha xavfli bo'lsa kerak. Sidik yo'llarini to'sib qo'yishi mumkin. Odam qiynaladi-da, shunisini bilamiz lekin. Buyrak ishdan chiqadi. Odam holsizlanib qoladi, semirib ketishi mumkin. Shifokor ushbu xastalik haqida nima deydi? Buyrak tosh kasalligini insonda kelib chiqish sabablari quyidagilardan iborat. Kerakli miqdorda suyuqlikni kun davomida qabul qilmaslik, genetik moyillik hisobiga ham buyrak tosh kasalligi kelib chiqadi. Buyrak tosh kasalliklarini quyidagi og'ir asoratlari kuzatiladi. Yuqori va pastki sidik yo'llarini infeksion yallig'lanish kasalliklari. Eng ko'p uchraydigan asorat bu buyrak sanchig'i. Yuqoridagi shikoyatlar, belgilar, holatlar kuzatilganda o'z vaqtida kerakli mutaxassisga, ya'ni urologga murojaat qilishni tavsiya beramiz. Buyrakda tosh paydo bo'lmasligi uchun biz nimalarga e'tibor qilishimiz kerakligi haqida malakali mutaxassis bilan bo'ladigan suhbatimizdan bilib olasiz. Siz o'zingizni bunday holatlardan saqlash va haqiqatan ham sog'lig'ingizni tiklashni istasangiz, hozirroq Numa sog'lomlashtirish markaziga 55 kodi bilan 503-77-78 raqamiga qo'ng'iroq qiling va bepul valyolog maslahatiga ega bo'ling. Hozir biz Numa mahsulotini iste'mol qilib, bir qancha ijobiy natijalarga erishayotgan bemorimizning fikrlarini birgalikda eshitamiz. Holsiz edim. Ha. Keyin mana bo'g'imlarimda og'riq bor edi. Hozir shu yaqinda bir oyligini olib, iste'mol qilyapman. Pichindilarni yeyapman. Kapsulalarni ichyapman. Yaxshi o'zgarishim. O'zim sezyapman. Bepul maslahat beryaptilar. Shu shirchoy ko'rsatuvda ko'rib shu narsani o'zimga anov qilib iste'mol qilyapman aynalar. Endi bundan buyog'iga yaxshilashib boryapti. Sizlarga rahmat. Mana Numaning foydasi haqida bemorimizning o'zlaridan eshitdingiz. Ana endi suhbatimizni boshlaymiz. Suhbatdoshimiz oliy toifali shifokor, Numa sog'lomlashtirish markazi rahbari Baxtiniso Azimboyeva. Baxtiniso opa, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Buyrak peshob yo'llarida tuz qanday paydo bo'ladi va bunda bizga Numa qanday yordam beradi? Mana shu peshobda tuzlarning paydo bo'lishi asosan peshobning muhitiga bog'liq. Peshobning muhiti qondagi zardobning muhitiga bog'liq. Ishqoriy muhitni ta'minlashda kalsiy, kaliy, magniylarning o'rni katta. Agar ishqoriy muhitdan kamayib ketib, mana shu kislota muhiti oshib ketsa peshobda, unda mochevaya kislota erimay qoladi. Numa detoks programmamizda minerallarga boy bo'lgani uchun tosh paydo bo'lgan bo'lsa ham, uni parchalashga yordam bera oladi. Shuningdek, buyrakda qum bo'lgan vaqtda ko'pchilik bu unchalik muhim emas deb yurib qo'yishadi. Lekin ular yallig'lanishga chaqiradi. Numa detoks programmamiz mana shu peshob yo'lidagi barcha bakteriya infeksiyalardan xalos etib shifo bera oladi. Bilasizmi, bizning organizmimizga oziqa bilan kalsiy, kaliy, magniy yetarli bo'lmagan vaqtda organizm har kuni harakatda. Shuning uchun suyaklardan kalsiyni olishadi. Nutrientlarning tarkibida kalsiy bo'lish juda ham muhim. Numa detoks programmasida kalsiy, magniysi so'rilmaydi. Numa detoksning bioaktiv holatini mujassam programma qilganimiz bunday holatni oldini oladi yoki bo'lmasam parchalashga yordam beradi. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, agar sizda ushbu kasallik belgilari kuzatilayotgan bo'lsa, hozirroq Numa sog'lomlashtirish markaziga 55 kodi bilan 503-77-78 raqamiga qo'ng'iroq qiling va bepul valyolog maslahatiga ega bo'ling. Agar 30 daqiqa ichida qo'ng'iroq qilsangiz va aynan Shirchoy ko'rsatuvi nomidan deb aytsangiz, sizga markaz tomonidan mana shu sovg'alardan biri taqdim etiladi. Baxtiniso opa, kerakli tavsiyalar uchun sizga yana bir bor o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Rahmat sizga ham. We'll be right back.